Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi kuchayishning ikkinchi qismi ketdi, boshlaymiz. Assalomu do'stlar, yana bir bor sizlar bilan Gamer. Endi bugun aytmoqchi, ikkinchi qism, bugun uy qurishimiz kerak bitta. Uy qurishni boshladik. Hozir bizda yeydigan hech balo yo'q, shuning uchun uyni boshlab olishimiz kerak baribir. Ya, nima bu? Keyin yarmiz yursak qishloq, do'stlar. Bilmasdim, bu qishloq ikkita, uchta qishloq. What the fuck? Do'stlar, like, obuna bo'linglar. Nechta qishloq bu? Nechta? To'g'ri yurdim. Necha edi bu? Ha. Nechtasi? Ya, bunda ikkita qishloq bor ekan. Ikkita qishloq. Daraxtni to'xtatamiz. Ham bugungi bazalar qurish, kuchayish kerak. Mana shu yerdan daraxt olib ketib, bazamizni kuchaytiraveramiz, ya'ni sekin-sekin. Like, obuna bo'linglar. Bolalar, bu ikkinchi qismi kuchayishdi. Like, obuna bo'linglar. 64 talab daraxt chopishim shart u. Da, shart. Baribir chopish shart. Kechadan kecha yaxshi yo'q qotdi. 43 ta daraxt. 64 ta daraxt yetadi. Do'stlar, daraxtlar chop bo'lgandan keyin do'stlar, hozir endi tosh kazlab chiqamiz. Nechta bo'lsin, staklab cho'tki baza qurishimiz shart. Ha, bolalar, tosh olib qo'yaverak, kerak bo'lib qoladi do'stlar. Like, obuna bo'linglar. Da shuncha mehnat bo'lyapti. Hozir men tushunib qoldimki, kerak bizga hozir hech bala. Da hozir bazamiz qanday bo'lishini o'ylashimiz kerak do'stlar. Baza videoda do'stlar, o'zim ham narsalar qazib oldim. O'zim kon yasab va ketdik. Endi bazani tekisroq joyga qurishim kerak. Do'stlar, bu 10-qismgacha bo'ladi. Bu 10-qismgacha bo'lishi aniq. Men bildimki 10-qismgacha bo'lar ekan. Da 10-qism. Sizlar to'g'ri eshitdingiz, 10-qism. Va kattalashib ketdi baza. Sal kichikroq bo'lishi kerak edi. Planda yo'q edi. Mana shunchalik yetadi menga. Bo'ldi. Okey. Bo'ldi. Endi uzunligi mana shuncha yetadi. Baribir uzunman-ku. Shuning uchun hali yotoq yasashim kerak. Yotoq qayerdan topaman? Mana shunchalik bazacha yetadi menga. O'zi bir o'zim yashasam. Nima, boshqalar meni o'ylaydimi? Yo'q, ha. O'ylamaydimi? Do'stlar, yarim vaqt bo'lgandan keyin videoni yoqaman. Do'stlar, buni xaritani ishladik, ovqat chiqishi mumkin. Qanday qishloq? Hozircha bunday qishloq to'g'rimi? Qaytib. Qanday to'g'ri? Nima bu? Qurilayotgan uy emas. Ha. Bitta qayerdadir bor. O'zi qishlog'imiz qanday? Qanday turadi? De. Okey, mana bunda. Nima shumi? What the fuck? Chiqib ko'rish kerak. Uning uchun loy. Loy kazlasam videoni yoqaman. Do'stlar, xazina xaritamiz tayyor. Mana nihoyat ovqatlar, olmos 34 ta kerak bo'ladi. Bu obsidian, bu ham kerak. Kezir aytib, cho'tki baza qurib kuchaytiramiz deganmiz do'stlar, to'g'ri. Bo'ldi, bazamizni quraveramiz, endi ketdik. Do'stlar, bazamiz bo'lgandan yarmidan keyin yoqamiz. Do'stlar, haligacha bazani yasab yotibman. Yo'q, Oppa! Creeper, Creeper. Voy, qayoqdan kelding? Aytib kelmen. Bitta banglar turadi, tog' deb hamma qo'rqib ketadi почти. Suv qayoqdan kelayotganini ham bilmaysan, so'qirlanib yurasan lavakka o'xshab. Mayli, do'stlar, layk, obuna bo'linglar. Qanday Creeper kelmaydi? O'yinchiligini qayerdan bilyapti? Baribir uyda o'lmash, uning kallasi yetmaydi Creeperda ham. Baribir uyda uyim buzilyapti. Baza quryapmiz, do'stlar, bu baza. Chunki biz, do'stlar, bu 10-qismgacha bo'ladi. Adashibman, 10-qismgacha bo'lar ekan. 10-qismgacha. Nega shuni avvalroq aytmabman? Nechinchi qismgacha bo'lsa bo'ladi, короче. Ha, bilmayman. 100-qismgacha bo'lib qolishi mumkin. Yahay. Do'stlar, unda bir yil o'tib ketadi. Короче, layk, obuna bo'linglar. Tekin sizlardan hech bilan ketib qolmaydi. Hozir men четко uy quryapman. Doimiy o'zimizda fantastika uy quryapman. O'zimga yoqqan stil. Yana shu pastda ham shunaqa qilib qo'yaman. Bo'ldi. Endi qum olib kelaman. Da qum bormi? Menda pechka ham bor. Pechka qayerga yarashadi? Mana shu yoqlarga cho'kib turadi. Qum bu yoqqa, ko'mir bu yoqqa isiydi. Keyin verstak qo'yib qo'yaman, bunaqa verstak. Verstakdan keyin bitta lopatga. Baribir boymiz. Nima ketdi bizdan? Ketdi, chopish qilishni boshladik. По полям, иди к ризик, иди к вам. Bo'ldi, pashti qilib bo'lyapmiz. По полям, по полям. Do'stlar, layk, obuna bo'linglar. Bu videomda shu bunaqa qurish bo'lib qoldi. Do'stlar, keyingi videolarimgacha kutasizlar. O'zinglar shuncha mehnat ketyapti. Bu qumlarni qachon tugatamiz? Birinchi sal bo'lsam qum ovlak. O, suv chiqib ketdi, mayli. Bizda nomilmaydi, qum yetarli, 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 yetarli ekan. 64 tadan oshiq qazib oldik qum. Da do'stlar, sizlar bilan xayrlashar ekanman. Vaqtim sal bo'lsam yeb qoldi. What the fuck, 6ta. Oh, muncha Creeper banglaydi. Do'stlar, keyingi videolargacha ko'rishguncha deb qolamiz. Uyimda pachoqi chiqdi. Короче, keyingi videoda to'g'rilab, o'zim keyin to'g'rilab qo'yaman. Sizlar bilan gamer bo'ldi. Sizlarga addushi rahmat. Videoni ko'rib, like, obuna bo'linglar. Ketdi, xayr. Sizlar bilan Kalso bo'ldi.